Endi biz oddiy uy bekasimiz. Yo'q, unaqa demang. Siz oddiy uy bekasi emassiz. Farzandlarimizni ko'ziga qarab tashxis qo'ya oladigan, yig'isi ohangidan og'riq joyini sezadigan malakali shifokorsiz. Va peshonasiga qo'lingizni qo'yib, haroratini sezadigan termometrsiz. Uydagi har bir insonni zardasini ko'taradigan, injiqliklariga sabr qiladigan, jahliga indamay ketadigan muloyim psixologsiz. Rahmat. Farzandlarimizga she'rlar yodlatadigan, o'qish va yozishni o'rgatadigan, xato qilsa koyimaydigan tajribali pedagogsiz. Endigina tili chiqayotgan kichkinamizni shirin lekin tushunarsiz gaplarini uydagilarga tarjima qilib berayotgan tarjimonsiz. Uydagi hamma ishni nazoratda ushlab tura oladigan, hamma narsa uchun aybdor, hamma narsa uchun birinchi bo'lib gap eshitadigan menejersiz. Injiq, janjalkash farzandlarimizni bir zumda yarashtiradigan, kerak bo'lsa bola bo'lib o'ynaydigan bog'cha opasiz. Charchagan eringizga, yig'layotgan farzandlaringizga, qaynayotgan qaynonangizga, dardi ko'p ovsiningizga taskin beradigan motivatorsiz. O'zingizga bu qadar past baho bermang. Siz oddiy uy bekasi emas, uyimizni yuragisiz.